Hop, hozir keldim shu square'ga. Bu yerda Hagia Sophia ekan, mana Hagia Sophia. So it's very nice, and this bu tarafda Sultan Ahmed degan. Mana hozir o'tamiz. Passing Hagia Sophia yo'q. Bismillah. Katta ekan, tarixiy. Boshqacha. Mana turist paslar ekan. Sayohat qilib Dubaydan ishladi. Mana big bus. Big bus ana brand bitta. Brand bitta big bus. Sofiya. Chota bilan tarixni bilmaysizmi? Sofiya bizda. Tarafda Sultan Ahmed. Yes. Okay.